Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Hurmatli aziz obunachilar va qadrli do'stlar. Iymon TV kanali sizga va dinimizga xizmat qilishda davom etadi. Inshaalloh, dasturlarimiz sonini ko'paytirish maqsadida siz azizlar uchun yangi loyihalarni efirga uzatishni boshladik. Jumladan, 2 oyda Qur'oni Karimni to'liq yodlagan tajribali qoriyamizdan ayollar va yosh bolalar uchun tajvid darslari, jahon tanigan va tan olgan olimlarning ma'ruzalarining tarjimalari. Quyosh bizning boshimizdan 1 mil masofagacha yaqin keladi. Jannat bolalari ko'rsatuvi. Bu ularga ne'matiga alayya. Ilm izlab ko'rsatuvi. Va albatta, xayriya ishlari ko'rsatuvlarini yo'lga qo'ydik. Yuqorida aytib o'tganimizdek, go'lak yarim tag g'ish bilan qurilgan masjidning eskiligi yetib kelgan. Inshaalloh, ko'rsatuvlarimizni sonini yanada ko'paytirish niyatidamiz. Bizni qo'llab-quvvatlab, kanalimizga obuna bo'lib, videolarimizga like bosib kelayotgan muxlislarimizdan Alloh rozi bo'lsin. Kanalimiz rivoji uchun o'z hissangizni qo'shmoqchi bo'lsangiz, admin bilan bog'lanishingiz mumkin. Bog'lanish uchun manzilni kommentariya va opisaniyada qoldiramiz.